Dasturimiz davom etadi. Har kuni dunyo bo'ylab o'rtacha 3 mingdan ortiq odam yo'llardagi avtohalokatlar sababli vafot etadi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, bunday fojiali hodisalarning asosiy sababi yo'l harakati qoidalariga zid ravishda harakatlanishdir. Farg'ona viloyatining Dang'ara tumanida fuqaro yo'lning belgilanmagan qismidan velosiped boshqarib yo'lni kesib o'tishi natijasida Lacetti mashinasi bilan to'qnashuv sodir bo'ldi. 87 yoshli velosiped haydovchisi olgan tan jarohatlari sababli shifoxonada hayotdan ko'z yumdi. Velosiped bilan bog'liq yo'l transport hodisasi sodir bo'lyapti. Belgilanmagan joydan kesib o'tyapti. Bugün istaymizmi yo'qmi velosiped hamda avtomobil haydovchilarining belgilangan qoidalarga amal qilmasliklari oqibatida turli ko'ngilsiz avtohalokatlar sodir etilmoqda. Har bir harakat ishtirokchilarining xavfsizligini ta'minlash maqsadida esa yo'l patrul xizmati xodimlari tunu kuni velosiped va avtomobil haydovchilarini yo'l harakati qoidalariga amal qilgan holda harakatlanishga chorlab kelmoqdalar. Diqqat shorasizlar, o'ng qo'lni o'ngga yo'ysiz, o'ngga burilib turgan bo'lasiz, chap qo'lni chapkamda yo'ysiz, chap qo'lga burilib turgan bo'lasiz velosipedda. Belgilangan talablarni chetlab ko'ngli tusagandek harakatlanishni xush ko'ruvchi qoida buzarlarga nisbatan esa kun davomida tegishli tartibda choralar ko'rilib, ayrim haydovchilarning transport vositasi vaqtincha saqlash maydoniga olib borilmoqda. Bundan ko'zlangan maqsad esa harakat ishtirokchilarining xavfsizligini ta'minlash va yo'llarda avtomobillar harakatini tartibga solishdir. O'ziga to'g'ri xulosa chiqargan shaxs bir qilgan xatosini qayta takrorlamaydi. Talablarga e'tiborsizlik bilan qaraydiganlarning hayoti esa xavf ostida. Toshkent shahardan Qo'qon shahariga Lacetti avtomobilda kelyap turib, shu Dang'araga kirib kelgan joyimizda yo'ldan opoqi yo'lga qaramay chiqib yorishdi velosipedda. Shu taxminan 10 metrlarga qolmasdan ko'rdik-da. Hech qancha uje uspid qilmay qoldik-da 5-10 metrda. Nima qilib yorishdi, ulgurmay qoldik, turtib yordik. Hozir siz haydovchining so'zlarini tingladingiz. Haydovchi so'zlab bergan voqea esa Farg'ona viloyatining Dang'ara tumanida yuz berdi. E'tibor bergan bo'lsangiz, velosiped haydovchisi yo'lning belgilanmagan yeridan o'tayotgan vaqtida o'z xavfsizligini ta'minlashni o'ylamagan, avtomobil haydovchisi esa kutilmaganda yo'lidan velosiped chiqib qolishini kutmagan va oxir-oqibat yo'l transport hodisasi sodir etilgan. Soat 16:30 lar chamasida Farg'ona viloyati Dang'ara tumani hududidan o'tgan A373 B avtomobil yo'lining 22-kilometrida haydovchi o'ziga tegishli Lacetti rusumli avtomashinasini yo'lni belgilanmagan joydan velosipedchi to'satdan kesib o'tish natijasida to'qnashuv sodir bo'ladi. Natijada velosipedchi tan jarohati olib, Dang'ara tumani markaziy shifoxonasiga davolanish uchun yotqiziladi. Olib borilgan muolajalarga qaramasdan velosipedchi Dang'ara tumani markaziy shifoxonasida vafot etadi. O'zingiz ko'rib eshitganingizdek, belgilab qo'yilgan yo'l harakati qoidalariga amal qilmaslik bir kishining o'limi bilan tugamoqda. Biz esa xulosani o'zingizga qoldiramiz. Elyor Ahmedov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.